assalomu alaykum qadrli dindoshim kanalimizga xush kelibsiz guruch qimmatbaho dorilarni o'rnini bosa oladi guruch tarkibida foydali moddalar Mendeleyev jadvalining naq o'zini takrorlaydi u ayniqsa kaliy moddasiga boy kaliy organizmga ovqat bilan birga tushgan tuzni zararli ta'sirini kamaytiradi yurak qon tomirlar ishini yaxshilaydi asab tizimini tinchlantiradi bundan tashqari unda suyaklarni mustahkamligini ta'minlovchi kalsiy fosfor temir asab tizimi uchun muhim bo'lgan rux yod mis selen hamda marginez moddalari mavjud vitaminlardan a s e r r v guruhidagilar bisyor ma'lumki v guruhiga mansub dori dorilar -dar asab tizimini yaxshilaydi soch va tirnoqlarni mustahkamligini ta'minlaydi unda organizm uchun zarur bo'lgan sakkiz xildagi aminokislotalar mavjud boshqa bo'shoqli o'simliklardan farqli ravishda guruch tarkibida gulyuten moddasi yo'q gulyuten ba'zi insonlarda allergik ta'sir keltirib chiqarishi aniqlangan guruchni oshqozon ichak xastaliklariga chalingan bemorlar xotirjam iste'mol qilishlari mumkin gastrit oshqozon ichak va o'n ikki barmoq yarasidan aziyat chekadiganlar uchun foydali uning qaynatmasi diareya ich ketar dizenteriya ich burug kasalliklarida yaxshi yordam beradi kepagi qaynatib ichilsa ichak saratonini oldini oladi abobotda guruch angina gripp zotiljam kabi kasalliklarni davolashda terlatuvchi organizmdan zaharli hidlarni chiqaruvchi isitimada tana haroratini pasaytiruvchi vosita sifatida qo'llaniladi buning uchun yarim piyola guruchga bir yarim piyola sovuq suv quyib bir ikki yaproq qalampir yalpiz bir dona mayda to'g'ralgan oh, piyoz qo'shiladi va past olovda o'n daqiqa qaynatiladi bu damlamani ichgan bemor ma'lum vaqt qalin o'ranib yotishi kerak guruchli un yordamida sepkil va qora dog'larni yo'qotish mumkin buning uchun qovun sharbatiga guruch undan qo'shib aralashtiriladi va har kuni kechqurun yuz terisiga surtiladi tananing lat yegan shishgan hashorat chaqqan joylariga guruch uni tabiiy spirt bilan aralashtirib qo'yiladi sharq tabiblarining fikricha tovonlarini terisi dag'allashib tez tez qadoqlar paydo bo'lishi umurtqa pog'onasining u yoki bu qismida tuz yig'ilishidan darak ekan astxondroz kasalligidan ko'pchilik aziyat chekadi bunday holda qimmatbaho dorilar o'rnini deyarli har kuni iste'mol qilinadigan guruch mahsuloti bemalol bosar ekan necha yoshda bo'lsangiz aynan shuncha oshqoshoq guruchni uch litrli bankaga solib ustiga oldindan qaynatib sovutilgan suv quyiladi va muzlatgichga qo'yiladi har kuni nonushtaga bir osh qoshiq guruch olib suvda pishirib iste'mol qilasiz muolajani bir sharti bor guruchli bo'tqani ertalabki soat yettigacha tanovul qilish va ikki soatgacha hech narsa yemaslik lozim mazkur muolajani yoshartiruvchi xususiyati ham bor bir piyola miqdordagi guruch to'rt kun davomida sovuq suvda ivitib qo'yiladi suvi har kuni almashtirib turiladi beshinchi kuni guruchni olib bo'tqa holga kelguncha eziladi ustiga yarim stakan sovuq suv quyiladi besh daqiqa tindirilgandan keyin ikki uch marta chayiladi chayilgan suvni tindirib idish tagida qolgan oq ok qatlam likopchaga solib quritiladi natijada guruchli upa tayyor bo'ladi bu husnbuzar toshganda mayda ajinlarda chandiqli terini parvarishlash uchun tavsiya etiladi videolarimiz sizga yoqqan bo'lsa layke bosing yaqinlaringizga ulashing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat